ko'rgan. Yo, U o'sha chet elning loyiha boshiga dedi, yopilib ketdi. grupani boshiga To'g'ri, sabab tushdim. Seni beryapsiz. Tesco turgan ekan, Tesco aldab ketdi, 10 million pulimiz yaxlab qoldi, unaqa bo'ldi, mana unaqa bo'ldi deb. Bu ham tarmoqli marketingmi nima ekanmi tushunmadim uncha. O Pulim Tesco pulim tarmoqli qoldi. marketing emas edi. Tesco tarmoqli marketing emas edi. Shunchaki unga qo'shgan odamning soniga pul olardingiz, foiz pul. Mana Mahmud Jumayev degani yozgan ekan o'sha yerda. Meni 10 million pulim Tesco'da yaxlab qoldi, muzlab qoldi, pulimni ololmay qoldim degan ekan. Yozuvlarni men Bu gruppa ko'rdim, shunga bir so'rab ko'rmoqchi edim. Tesco bilan buni aloqasi yo'qmi? Just Ertaga bu yordam beradigan gruppa bo'lgan. Yaxshilab ko'rib chiqdingizmi? o'qib Mana shu chiqdim. guruhda o'sha tishxona kuyganlarni hammasi mana shu yerda bo'lganda men o'zim yordam berganman o'shalarga. Agar yaxshilab o'qigan bo'lsangiz, yaxshilab qarab ko'rgan bo'lsangiz. O'zim Mahmud Jumayev sizmisiz deymanda, yozgan ekansiz 10 Men millionni qanchada o'zim. pulim qolib ketdi, nima bo'ldi, aldab ketdi deb aytmoqchi bo'lganim, Da. Tesco bilan bu hozirgi buyuk kelajak ikkalasi Yo. bir pul bo'lib qolmaydimi? Ertaga bu yopilib ketadigan bo'lsa Yo. oxirida qo'shilgan odamlar nima bo'lib qoladi, taqdiri? Oxirida qo'shilgan odamlar taqdiri ham hech narsa bo'lmaydi. Hammasiniki bu yerda hech kim ziyonga kirmaydi. U O'yin mana. misol uchun mana to'rt kishi zimdan Man qo'shdim, kafolat beraman. 8ta bosqichga Men mana 4tadan bo'lsa 32ta odam qo'shdim, oxiridagi 4ta yoki 16ta odam, 8ta odam bu iş yopilib ketgandan keyin xuddi Tesco'ga o'xshab gruppada yozib qoladimi, 10 million pulim yaxlab qoldi, 5 million pulim yaxlab qoldi, Aka, bu 600 yerda million. 10 million. Siz ma'lumot olmadingiz-a loyihamiz haqida. Ma'lumot yo, eshitib turibman, boyagi opaga rosa tushuntirishdi, eshitib turdim boshidan. Deyarli Hop. ancha tushundim, YouTube'dan ham qarab ko'rdim videolarni. Bu yerda aka, bir marta 225 ming so'm to'lov qilib siz kitob mahsulotini sotib olasiz. O'ziga joy mest ochasiz. Bo'ldi, tamom. Boshqa bu yerda sarmoya kiritilmeydi. Bu yerda igra o'ynamaysiz. Qancha ko'p pul tiksangiz yutasiz degani. Qancha ko'p pul sotsangiz shuncha pul yutasiz degan narsa yo'q bu yerda. Bitta savol tug'ilyapti-da Bir sizda. Mana o'sha gru marta 225 ming so'm bilan ish boshlaysiz, tamom. Boshqa bir tiyin ham pul kiritmaysiz bu yerda. Qanday kitob beradi? Kitob. Mahmud aka, Kitob bitta savol mahsulotini sotib olasiz. Ha, eshitib turing. Savol Mahmud. berdingiz, javob beryapman sizga. Javobini eshitib oling. 225 ming bilan ish boshlaysiz, o'zingizga ish mestan ochib olasiz, sizga ish staji ketadi. O'zbekiston loyihasi bo'lganligi uchun qonuniy va 12% daromad solig'i to'laysiz O'zbekistonga, o'zingiz davlatingizga. Bu chet el loyihasi emas. Xo'p, kitoblaringiz o'zingizni viloyatingizdagi liderlarni qo'lidan borib ofisdan olib kelasiz yoki bo'lmasam uyingizga yetkazib beriladi. Bu chet elda loyihasi emas, siz aytayotgandek o'yin emas bu. Bu ish как будто siz onlayn savdo qilasiz. Xohlasangiz offlayn. Xohlasangiz ko'chaga chiqib soting kitobni, magazin ochib olib. Xohlasangiz onlayn bizga o'xshab telefonda soting. O'ylashim Erkin bo'yicha biznesda. Erkin biznes, siz xohlaganingizdek savdo qilishingiz mumkin bo'ladi. O'ylashim bo'yicha o'sha Tesco'ga tegishli bo'lgan gruppani ham siz ochgan ekansiz. Boshida man yaratuvchisiz ekansiz bu gruppani, Mahmud Jumayev. O'sha Men da. yozuvlarda ham o'qidim, hammasini tanishib boshidan o'qib keldimda. O'sha Buyuk Kelajak gruppani nomi Buyuk Kelajakka o'zgartirilgancha bo'lgan joyda o'qib, kerakli joylarni olib, kerakli joylarni aniga qilib, analiz qilib, tahlil qilib keldimda. Siz o'sha Ha, yaxshi. Tezkoni rosa maqtagansiz, kerakli joyda o'sha tezkoni tarafini olib chiqqansiz, nima qilgansiz. Tezko tugab ketdi, endi buyuk kelajakka o'tdingiz. Buyuk kelajak ham tugab ketsa boshqasiga o'tib ketasiz, shunaqami? Biz tarmoqda sitda ishlab kelamiz aka. 2019 yildan beri ishlaymiz. Biz Tesco'ni maqtamaganmiz. Tesco'da hammaga aytilgan birinchidan, ikkinchidan biz Tesco'da odamlarga men shaxsan o'zim pulini topishda yordam berganman. Siz adashyapsiz, hozir menga xato ma'lumot berib kelyapsiz. Mana Birinchidan, gruppani boshidan o'qib ikkinchidan, mana shu kelganman-da. buyuk imkoniyatda 225 ming so'm puliga kuyib qoladigan inson bo'lsa, man boshim bilan to'lab beraman. Tushundingizmi endi? Man beraman kafolatni sizga. Keling, Xo'p. uyimga, xonadonimga bitta qo'yi so'yib mehmon kuzatib boraman sizni. Ya, jamchalik shart. Oxirida keladigan 225 mingga kuyadiganlarga men turib beraman.
gapim Ha, oxiri shu sizga. Ishonchingiz bo'lsa ishlang, ishonchingiz bo'lmasa bemalol chiqib ketaverishingiz mumkin. Sizni hech kim majburlamaydi. Davom edinglar. Hozir haligi Ahmadjon uchmi degan boshlig'ilarni murojaatini eshitdim-da, o'sha murojaatida Alijon Isroilov Ahmadjonovich Andijon viloyatidan, Rustambek Mirzamatov Qobuljonovich Andijon viloyatidan o'sha o'sha ikkalasi kishini bosh o'sha kishini direktorimiz murojaati bo'ladi. to'g'ri ekan. Haqiqatda meni deyapti, liderlarim, anigilarim, qo'l ostimdagi xodimlarimni noto'g'ri olib borayotgan harakatlari tufayli buyuk kelajak haligi o'z shu dasturimga nisbatan yomon anigilar qarashlar paydo bo'lyapti, nima bo'lyapti deb aytyapti-da. U odam to'g'ri, balkim men o'sha odamni gapini ma'qullayman, chunki noto'g'ri muomala qilyapsiz hozir. Xohlasa kiring, Ular xohlamasa u chiqib ketaver, kimga anaqa edi, nisbatan bunaqa edi. aytganligini qarang, eshiting gapimni Jasurbek. U kimga, direktorimiz Alijon aka meni akamdek bo'lib qolgan. Eshiting gapimni. U Alijon aka menga tegishtirmagan, boshqa gruppadagilarga tegishtirgan. Ya'ni qanday, o'zini qorni uchun ishlayotganlarga tegishtirgan. Mani hozir gruppamda birontasini daromadi chiqmay qolgan inson yo'q. Eshityapsizmi? Eshityapman. Qo'limdan kelgan yordamni beryapman. Menga unaqa gapingizni qilmang. Mana bitta savol beraman sizga. Nechinchi bosqichdasiz hozir siz? 6-chi bosqichdami? 2 oy bo'ldi ish boshlaganimga. Necha? 2 oy bo'ldi. 2 oy bo'lsa, mana shu gruppaga 6-chi bosqichda bo'lsangiz, qancha daromad olyapsiz? Mana endi bitta savol sizga. Men 2-chi bosqichdan olganman 300 ming so'm daromadimmi? 3-chi bosqichdan 900 ming daromadim olganman. 4-chi bosqichdan 750 ming. 5-chi bosqichdan 3 million 400 ming daromadim chiqarganman, eshitib turing. Va mendan keyingi hamkorlarim hozirda 5-chi bosqichdagilar bor. 4-chi bosqichda, 3-chi bosqichda va endi ish boshlagan 2-chi bosqichli hamkorlarimiz bor. Mahmud aka, qaysi birdan so'rasangiz, eshiting gapimni, gapiring. O'zingizdan so'ramoqchiman-da, 6-chi bosqichda ekansiz, o'sha 6-chi bosqichda tushgan daromadingiz, mana o'tgan oyda tushgan daromadini screenshot qilib tashlab yuboring gruppaga. Siz olgan bo'lsangiz 6-chi bosqich daromadim olganim yo'q, Mahmud aka. 6-chi bosqichdaman dedim. Mahmud aka, aka. Kechagi blogerman degan bola bu. Aka, tanimayapsizmi? Xo'p. Yo'q, tanidim. Tanib turibdi. Tanimasa nima, yosh bola emas-ku bu kishi. Men sizga savol beryapman, Mahmud aka. 6-chi bosqichda bo'lsangiz, mana dekabrda olgan daromadingiz yoki o'tgan yil olgan daromadingizmi, o'shani screenshot bormi sizga tushirib berganini bir ko'ring. Aka, men sizga screen qilib ko'rsatmayman, men sizga screen qilmayman, nagli ko'rsatib beraman. Mana sizga, keling, kabinetimga kirib ko'rsataman akajon. Ha, endi sizni kabinetingizga borishga vaqtimiz yo'qligini bilasiz-da, endi shuni chaqiring kabinetga. Nima farqi bor? Borib o'tirmang, ekranga qarang, bo'ldi. Ekranga qarang. Mana buncha ko'p gapirasiz. Ekranga qarang. Ekran kattalashtiringda kuzating. Ekranni ustiga bittirib oling akajonim. Mana ko'ring. Ko'ryapsizmi? Mana 1-chi bosqich, 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi bosqichimiz. Bitta hamkorim kelishda 6 ga o'taman, mana men yo'q degan joyga. 3 million 400 ming daromad chiqqan 1-chi hamkordan, ko'ryapsizmi? Q umida chiqib kelgan hamkorimdan. Endi sizga chiqargan pulimni ko'rsating. 3 million 400 ni o'zingizni plastigingizga tushgan joyini ko'rsating deyman. Bu akkauntda hamma narsa bo'ladi, bu saytni men o'zim ham yasashni bilaman aka. Hozir ko'rsatib beraman sizga. Sizni men sizga yasab o'tirganim. Kartangizga shunday kiring, qani tushgan joyi bor ekanmi o'sha 3 million 400 mana o'tgan oy tushgan bo'lsa, ko'raylik o'sha narsani, biz ham shunga ishonch hosil qilaylik. Odamlarni ishontirish bunaqa bo'lmaydi-da. Haqiqatda meni plastigimga manimcha tushgan, mana ko'rlaring. Mana mana shunday qilsang, mana shunday bo'ladi deb 6-chi bosqichga tushgan pulini ko'rsating. Mayli, Jasurbek. Men sizni YouTube kanalingizni ko'rib chiqdim. Siz asosan reklama joylash bilan ish yurtar ekansiz, to'g'rimi? Kanalingizda. Menga qarang. 4200 ta odamingiz bor ekan. Hop, bu kelib surishtirib oborishdan maqsad nima? Birontani murojaat yuzasidan kelyapsizmi, boshqa yuzasidanmi? O'zim qiziqayapman, nima farqi bor uni murojaat yuzasidan bo'lsa-chi, qiziqishdan bo'lsa-chi? Qarang. O'zim qiziqayapman, haqiqatda to'g'ri ekanmi, noto'g'ri ekanmi degan maqsadda. Eshitaman, eshitaman. Jasurbek. Aha. Siz ishni boshlang, kuyib qolsangiz meni yonimga kelasiz. Oxirgi gapim sizga. Yo, mana oddiy savol beryapman. Agar shunchalik ichingiz qiziqib, qarang, eshiting. Shunchalik agar juda ham bir nima bo'lib ketayotgan bo'lsangiz, zakazchasini tashlab beraman Andijonda. Andijon qochib ketgan yo, bir qadam. Borib keling katta ofisga. Direktor Alijon akani o'zi bilan yuzma-yuz ko'rishib,
suhbatlashib, keyin yonimga kelavering. Ya mana Mahmud aka bitta narsani gapni o'zimiz mana erkakchasiga gaplashamiz. U bor desangiz borman. Endi aylanib ham chiqamiz. Men o'quv markazlarim bor, tadbirkorligim bor. Men bu ishga qarab qolgan joyim yo'q. Men o'quvchilarim bir ikkitasi shu loyihaga kirgan ekan, to'lov qilgan ekan 225 ming. Nima qilgan ekan? Men shu soha uchun endi qiziqib o'quvchilarim uchun kiryapman. Qani o'quvchilarim nimaga kirgan? Nimaga qo'ygan? Qayerda a'zo bo'lgan? Ular ertaga o'qishga topshirish kerak. Ularni izdan men ko'ryapman. Qani nima? Haqiqatda shu narsa o'zini oqlaydimi? Haqiqatda shu narsa o'zini oqlab kelganmi? Men o'zimni o'zim o'quvchilarga da'voy qilaver to'g'ri ekan deyishim uchun nimadir ma'lumotga ega bo'lishim kerak, to'g'rimi? Ana endi ana spam berib yubordi. Spam berdi. Mana buyuk kelajak, buyuk imkon, bir balo bir balo degan anigimiz bizni spam berib yubordi. Ahvol shu endi, nima deymiz? Buni endi YouTube'ga qo'yamiz. YouTube'da o'zlari bir qarab olishadi. O'sha buyuk imkon, buyuk kelajak degan haligi shularni ko'tarib yurgan buyuk imkon, bu yorqin kelajak ilg'orlar jamoasi ekan. Bunaqa ilg'orlarni savollarga javob bera olmasdan faqat bloklashib biladi bular. Keyin sizlar shularga ergashib yuraveringlar. Bosinglar gazga.